yurtdoshlar, hammangizga xayrli kech tilagan holda biz o'z tabriklarimizni boshladik. Yana bir foizli xonadonga tashrif beramiz farzandlari nomidan. Albatta, onajonimizga bo'ladi bu tabrigimiz. Har kunkidan ham chiroyliroq chiqadi degan umiddamiz. Azizlar, biz bilan birga qoling. Onangga kulib boq, kabaning o'zi, mehrla to'lib boq, nurlidir yuzi. Qo'llarini o'pkini peshonangga qo'y. Sen uchun kabadir uzotning o'zi deya. Assalomu alaykum, yaqinlar tabrik ijodkorlarining aziz muxlislari. Bugun biz Uzrat onajonimizning foizli xonadonlariga tashrif beramiz. O'g'illari, nabiralari va kelinlari nomidan. Azizlarim, bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum aya, yaxshimisiz? Tinchmisizlar? Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Yuzlarga kiring. Bizning baxtimizga, ballarim baxtiga sog' bo'ling. Yuzlarga kiring, umringiz uzoq bo'lsin. Nasib bo'lsa, Rossiyadan borsak, hajlarga jo'nataman nasib bo'lsa, Xudo xohlasa. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum onajon, tavallud tayyomlaringiz muborak bo'lsin. Allohim har bir kuningizni darasan qilsin, qalbingizni hidoyat nurlariga to'ldirsin. Allohim har bir kuningizni darakshon, qalbingizni hidoyat yo'llariga to'ldirsin. Umringizni bundan-da ziyoda qilsin. Onajonim, sir bo'lmasa necha bahorni qarshi oldingiz? 74 bahorni qarshi oldingiz. Qadincha 109 millatga kirish hidoyat.
Assalomu alaykum aya, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 ga kiring. Mana bugun 74 yoshni qabul qarshi olyapsiz. Bu yoshlarni ko'pini ko'ring. Farzandlaringiz vaqtiga, nabiralaringiz vaqtiga sog'-salomat bo'ling. Xudo kuch-quvvat bersin. Xudo xolasa kelasi yil ro'zayi Ramazon oylarida ham hammamiz sog'-salomatlikda uchrashni nasib ro'za elasin. Ilohim, hammaning uylarida yaxshi kunlar bo'lsin. Shu qatori bizning uylarda ham faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Qizim Zuhra oy Isli aqlli, sog'-salomat bo'lgin, yaxshi o'qigin, dadajoning va ma orzu qilgandek ajoyib qiz bo'lgin. Ayajon, yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ayniqsa keliningiz. Onajonim, bizga kirsinlar. Uzoqdaman, bora olmayman, tabarruq ayollarimdan tabriklashim. Telefonni tabriklayman, yo'llar deymasman. Onajonim, bizga kirsinlar. Qaynona emas, menga onada. Umrlar uzoq bo'lsin. O'g'lingiz aytdilarki, onajonim, bir parcha endigimdan boshlab men o'zlarga ketaman. Go'xuda ota bo'ldilar, go'xuda ota bo'ldilar. Sirdoshim, dardoshim, onajonim bo'ldilar. Yiqilganida turg'izib qo'yadiganim, issiqda, sovuqda qolganida soyabonni jannat bo'shab onajonim bo'ldilar. Og'ir kunimda ham, yaxshi kunimda ham yonimda turgan bo'ldilar. Baxtimizga sog' bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Nabiralarni, umr yo'ldoshini vaqtiga doimo sog'-salomat qilsinlar. To'ylaganimda boshida faqat onajonim tursin dedi. Ular sizga ayta olmagan so'zlarimni o'zlari qilib chiroyli she'r bilan aytmoqchi. Ijozat bersangiz bo'ladi. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim, men qalbiga nur yog'ib sog'inmay tursin. Darmoni topqinlab yursin. O'g'limdek yursinlar baxtimga sog' bo'lib, men uyga qaytmoqchiman. Yonida men yo'qman. O'ksib qolgandim. Hech kim yo'q qoldi. Söz bergan Allohim meni ishonti. Men uyga qaytguncha otamdan so'radim. Onajonimdan so'radim. Baxtimga sog'-salomat bo'lsin. Men uyga qaytguncha onajonim sog'-salomat bo'lsin. Doimo meni duo qilishdan charchamasin. Onajonim, siz uchun dunyodagi eng chiroyli sovg'alarni, dunyodagi eng shirin so'zlarni aytib yuboradi. Keling, onajonlar fayzini bir kutib olaylik. Hamma davra o'yinlariga taklif qilamiz. Albatta, siz bilan birga nima Tug'ilgan kunlaringizni men tabriklayman. Ilohim yuzlarga kirib yuring. Chimirdoq to'ylangin. Chimirdoq to'ylandi ham birga bo'laylik. Zuhra sanim tabriklayman. Yaxshi yur. San sog'in qoluvchi akang.
dardingizni olaman ona. Har narsalarni qo'yib men ustun sizni yaxshi ko'raman. Onajonim qolaversa yana sovg'alarimiz bor. Farzandingiz va keliningiz nomidan marhamat qabul qilib olasiz. Onajonim, keling siz uchun chiroyli davra o'yinlari tashkil qilganmiz.
Onajonim, Jo'rabek aka sizni kamera ortida kuzatib bo'lyapti. Qalbingizdan yuragan nimaning so'zlariz marhamat aytasiz. Jo'rabek, rahmat, sog'ingiz Xudoy kelinim bilan qo'shaqadi. Viktorjon, sog' bo'lsalar Xudoy qo'shganda qo'shaqar balam. Sog' bo'linglar, nafosat Jo'rabek. Hamisha ishlaringiz omadini bersin. Farzandlarga sog' bo'lsin, Xudoy baxtini hamma sog' bo'linglar balalar. Navra avra barman, avra navra. Navra navra bar sog' bo'lsin. Sizlarga katta rahmat aytaman. Rahmat onajon. Hali bu hammasi emas, siz uchun atalgan tug'ilgan kun maxsus shirinliklar ham bor. Guldiroz qarsagingiz ostida qabul qilib olasiz. Tilayman mo'minlik iborati. Jannatli insonlar olamida. Iymondek halovat, Qur'ondek huzur, haqiqiy tilaklarning saodati. Onajonim, bugungi tashrifingiz bilan ko'nglingizga oz bo'lsa-da quvonchlashgan bo'lsak, bag'oyatda mamnunmiz. Bugun sizning xonadoningizda yaqinlar tabrik ijodkorlari bo'ldi. Bizning videomizni Instagram, YouTube